Eng qimmat joylardan eng arzon narxlarda faqat bizning kanalda reklamani ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar, Nazarbek Fayz to'yxona bor, o'shani shunday ro'parasidagi ko'cha. Ko'chani boshida ostanovka bor, bir 400 metr masofada joylashgan. Mana shu uchastkamiz, remontlari mana yaxshi holatda, ichkarilarini ham bitta generalniy remont qilsanglar, yangi uchastka bo'lar ekan. Cho'zib nima qilamiz, to'g'ri, narxini kutib olsanglar, har bir sotigini 22 mingdan baraka qilsanglar bo'ladi. 8 sotuv bu joyimizni. Xohlovchilar uchun zo'r variant bor ekan. Bu uy egalariga pul zarur bo'layotganligi uchun orqadagi 2 sotigini ham sotib yuboraman xohlasanglar. 2 sotuv atrofida chiqadi o'sha orqa taraf. Mana masjidni shunday yo'lak bo'lar ekan. 2 sotigini ham sotib yuboraman, pul zarur bo'lyapti deyaptilar. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gazdan muammo yo'q. Mahalla ham eski, obod, yaxshi mahallalar. Hop, infratuzilmalari, Grand to'yxona, Fayz to'yxona, bozorcha, Havas savdo, Korzinkaga ham yaqin masofada joylashgan. 2 ta maktab, 3 ta bog'cha. Yashash uchun hamma sharoitlar bor. Bu hol bo'ladi, katta hol. Bu yerda mana hamma xonalarga tarqatsanglar bo'ladi. Remontlarini bitta ko'chirib boshqatdan qilsanglar, atak bu yerga podushkalar qo'yilgan, zo'r va baquvvat, zilzilaga bardoshli qilib qilingan deyaptilar. Kelsanglar, uy egalari o'zi bitta tushuntirib beradilar. Bizib tashlashga juda ham uvol bu uchastkamiz. Hop, fasadlari 20 metr bo'ladi. 8 sotuvli uchastkamiz. Xohlovchilar uchun 2 sotuvga ham sotiladi, umumiysi ham sotiladi. Aniq lokatsiyasi va rasmlari Telegram kanalimda bo'ladi.